Buxoro viloyatining Kogon tumanida chiqindilarni saralash va qayta ishlash zavodi ish boshlaganigancha bo'ldi. Korxonaga tumandagi foydalanilmayotgan bo'sh bino va inshootlar investitsiya kiritish majburiyati bilan 0 qiymatda berilgan. Shartnomaga ko'ra 1.6 milliard so'm mablag' sarflanib, yordamchi binolar ta'mirlandi. 5.5 milliard so'mlik mablag' yo'naltirilib, zavodning asosiy ishlab chiqarish binolari qurildi. Haqiqatan zavodimiz juda quvvati baland. Butun o'sha Buxoro viloyatida yetadigan quvvatda ishlayapti. Hozirki shu kecha kunduzda ham ishlayapti. Biz hozirki mana shu kecha kunduzda mana chiqindini 43% dedilar. Biz uni 60-70%gacha ko'tarishga harakat qilamiz. Hozir agar biz tahlil qiladigan bo'lsak, mana shu kecha kunduzda undan-da ko'proq ishlab chiqarilyapti, bilasizmi? Mana kichkina sexchalar juda ham ko'p. Bularni hammasini birlashtirish kerak. Mana yaqinda topshiriq berdilar. Endi mana ko'chada o'sha chiqindilarni kovlab yuruvchilar, uning ichidan mahsulotlarni olib ketuvchilar, qonuniy ishlashi uchun bular hozir mana o'sha patrullar bilan birga chiqib, tushuntirish ishlari olib boryapti. Shuni sekin-sekin maktabdan, bog'chadan sekin-sekin hamma joyga o'rgatib boramiz, birgalashib qilamiz dedik. Bu ishimiz ham mana davom etyapti. Lekin hali biz ko'proq tushuntirishimiz kerak menimcha-da. Agar tushuntirib borib bilsakgina biz bu chiqindini yo'qotishga ham harakat qilaveramiz. Zavod 100% o'zini quvvatida ishlaganda 60-70% mahsulot qayta ishlanadi. Bank tomonidan ajratilgan 6 million AQSh dollaridan ziyod kredit hisobidan loyiha to'liq amalga oshirildi. Xitoyda ishlab chiqarilgan chiqindilarni saralash liniyasi o'rnatildi. U bir kecha kunduzda 450 tonnagacha chiqindini qabul qilish quvvatiga ega. Biz nimalar qilyapmiz? Shu kecha kunduzda mana plastmassa idishlar chiqaryapmiz, qayta ishlab, ko'mir briketlar chiqaryapmiz. Ana shinalar bor, boshqasi bor, ulardan yoqilg'i ishlab chiqaryapmiz, qog'oz ishlab chiqaryapmiz. Shishadan ham bir ezib uni ana fabrikalarga beryapmiz. U yerda juda bir 14 xil turdagi mahsulotlar hozir kecha kunduzda biz ishlab chiqaryapmiz. Mana salafandan ham turba, qora ish qilib juda ko'p narsa, xaltalar bor. Uni xaltani qayta ishlaydigan zavodlarga berilyapti, yuvib, qayta ishlab. Chet ellarimizda chiqindini yoqib elektr energiya olyapti, ham par bo'lyapti-da. O'sha oldin par ishlab chiqarib, pardan elektr energiya olyapti. Bizning zavodimizdan aynan mana shu taklif bilan 900 gektar atrofida issiqxonalar qurilyapti. Ertaga biz mana shu oxirgi texnologiyani olib kelsak, bizda umuman chiqindi qolmaydi. Zavodning chiqindilarni saralash liniyasi, aniqrog'i korxonada konveyer asosida dastlab og'ir jismlar, metal, tosh va shisha, so'ngra yaroqsiz rezina va avtoshinalar, yog'och, taxta bo'laklari, shox-shabba va xazon, makulatura, qurilish chiqindilari, plastmassa idishlar, yaroqsiz va qiyqim matolar saralanadi. Barcha jarayon to'liq va yarim to'liq avtomatlashtirilgan tarzda boshqariladi. Bitta tadbirkorimiz agar o'shanga bir o'zini tuhfasini qo'ysa, uyini oldidami yoki mana ishxonalarini oldidami 20-30 tadan daraxt qursa ham, gul eksa ham, landshaft qilsa ham bilasizmi qanday go'zal bo'lib ketadi. Mana o'zingiz ham hozir ko'rib turibsiz-ku, mana shu biz o'tirgan bog'ni ham biz mana shu yashil makonni eshitib, qarorni ko'rib, tez va qisqa orada ochib yubordik. Mana ko'chalarimizni ko'ring, qanday obod bo'lib ketyapti. Yoshlarimiz o'rganadi. Bog'cha, maktab, institutlarda darslik qilish kerak. Hech bo'lmasa 5 daqiqami, 10 daqiqami darslik olib borish kerak-da, mana shu darsliklarda tushuntirish kerak. Ota-onamiz shoshib ishga chiqib ketadi-ku. Bizlar shoshib ketamiz, kimga buyuramiz? Bolamizga yo nevaramizga buyuramiz, uni chiqarib tashla deb. Chunki ularni agar tarbiya qila olsak, ularga o'rgatib bilib olsak, biz aytgan maqsadlarimizga erishamiz albatta. Chiqindilardan tayyorlanayotgan isitish qozonlarida foydalaniladigan muqobil pirolis yoqilg'isi, briket, sintetik tola, qog'oz karton, to'qimachilik matosi, pishgan g'isht, biogoms va boshqa mahsulotlar xaridorgir. Xadimay mato qiyqimlari va yaroqsiz matolardan to'qimachilik gazlamasi ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yiladi. Hozirgi paytda chiqindilarni tashish xizmati saralash, qayta ishlash, qadoqlash sexlari va boshqa yordamchi bo'limlarda 350 dan ziyod kishi mehnat qilmoqda. Hozirgi paytda ushbu saralash liniyasida 300 ga yaqin xodimlar mehnat faoliyatini olib bormoqda.
Ushbu chiqindini saqlashni qayta ishlash liniyasi Buxoro shahar, Kogon shahar, Buxoro tuman, Kogon tuman hamda Qaral bozordan yig'iladigan chiqindilarni keltirib saralab qayta ishlaydi. Ishlab chiqariladigan mahsulotlarning talabini olsak agar oddiygina shu rezina hamda chinalardan ikkilamchi yoqilg'i ishlab chiqariladi. Ushbu ikkilamchi yoqilg'i hozirgi paytda jamiyatimiz tomonidan asosiy e'tibor parniklarda. Parniklarda gaz sifatida foydalanilyapti. Oddiygina o'zimizda ko'mirni ishlab chiqaramiz. Ko'mir ishlab chiqarish uchun gaz ishlatilmaydi. O'zimizdan chiqqan ikkilamchi RDF yoqilg'isi bilan ko'mirlarni ishlab chiqaramiz. Plastmassalardan esa granula ishlab chiqariladi. Ushbu granularni talabi hozirgi paytda juda katta. Import qilib olib kelmasdan o'zimizdan sotib olyapti shu yerda. Maishiy chiqindilar butun dunyoda arzon xom ashyo hisoblanadi. Rivojlangan mamlakatlar tajribasi uning 85% ini qayta ishlash mumkinligini ko'rsatmoqda. Mamlakatimizda chiqindilarni saralab yig'ish jarayonlariga butunlay o'tishga qancha vaqt ketishini aytish murakkab bo'lsa-da, asosiysi yurtimizda bu boradagi ishlar yaxshi natijalarni bermoqda. 5-6 yil mana mahallalarda kelib ko'rsangiz, shuna chiqindi xonalarini o'z to'g'rimas edi. Chiqindi xonalarda axlatlar uyum-uyum bo'lib yotardi. Vaqtida olib chiqilmasdi, buni to'g'risini aytish kerak bugungi kunda. O'zimizda chiqindilarni qayta ishlash zavodi ishga tushdi. Mana hozirgi vaqtda mana o'zingiz ko'ryapsiz, chiqindi xonalarda alohida yashiklar qo'yildi va haftada 2 marta, 3 marta olib chiqilib ketilyapti. Bu barchasi tartibga solindi. Hozir o'sha yerni o'zida ham mahalla tomonidan biz birta ishsiz fuqaroni qo'yganmiz. O'sha fuqaro doimo o'sha yerni nazoratga olib o'tiradi. Yaqindagina selektorda prezidentimiz chiqindilar bilan ishlashni takomillashtirish to'g'risida va hamda mahallalarda fuqarolar bilan ham ishlashni yangi bir tartibda qo'yishni bizaga topshiriq berdilar-da. Biz mana mahalla fuqarolar yig'ini har bir fuqaroni chaqirib, hududga chiqib, fuqarolarga endi chiqindilarni tartibga solish bo'yicha alohida mana qattiq chiqindilar bor, yumshoq chiqindilar bor, ularni yashiklarga alohida solish kerakligi va bolalarimizga ham hattoki mahalladagi maktablarda ham borib mana shu chiqindilarni tashlashni tartibini tushuntirib beryapmizda. Shu bilan birgalikda yashil makon yili qabul qilindi. Mana bizni mahallamizda ham mana 40 kun mobaynida mana daraxtlarni ekamiz, mana egri ekilgan daraxtlarimiz bormi, noto'g'ri qurilgan daraxtlarimiz bormi, yaqindagina ko'p ko'chatlar o'tkazdik, lekin shunga qaramasdan ko'chatlarimizni tutgani bo'l, tutmagani bo'l, shularni yana qayta ko'rib, mana shu yashil makon yilida mahallamizda yana ekologiyani yaxshilab, yana daraxtlarimizni ko'paytirib, atrof muhitni sanitariya holatini yaxshilab, o'ziki chiqindilarimiz hozir tartibga kirdi, zo'r bo'ldi. Endi esa hududni tartibga olib kelyapmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, Ispaniyada mashina derazasidan axlat uloqtirganligi uchun 200 yevro, sigaret qoldig'ini yo'lakka tashlash 90 yevro miqdorda jarimaga asos bo'ladi. Germaniyada axloqsiz fuqarolarni chiqindi isquvarlar ushlashadi. Ko'chalarda o'rnatilgan video kameralarda qayd etilgan xatti-harakatlar maxsus qutiga tashlanmagan axlat uchun 100 yevrogacha jarima to'lashga asos bo'ladi. Sigaret qoldig'i, muzqaymoq yoki konfet qog'ozi, salqin ichimlik shishasini yerga tashlash 200 yevro. Saqichni, qoldiq ovqatlarni uloqtirish 35 yevroni tashkil etsa, eski mebel, elektron texnikani tashlaganlik uchun 150 dan 600 yevrogacha jarima to'lashga to'g'ri keladi. Shvetsiyada yerga tashlangan qog'oz uning egasiga 90 yevro, Singapurda esa 300 dan 1000 dollargacha tushadi. Chiqindilar bilan kurashish har birimizning vazifamiz. Farzandlarimiz uchun iflos dunyoni emas, balki toza yam yashil tabiatni qoldirmog'imiz lozim. Eng muhimi shuni unutmaylik.